Navbatdagi mashinamizdan ham damas avtomashinasini olib qo'yamiz. Uni sistemasini bilmadim. Qachon antivirus almashtirgan rosa qilib tashlagan. Zanglab hozir mana polvoy kraska bo'lgan. Sistemalarni yuvib, radiatorlarni shompul qilib, termostatni almashtirib, ishlarni chiroq qilib bitirib beramiz, xudo xolasa. Antivirus vaqtida almashtiringlar, bo'lmasa ana shunaqa holatga kelib qoladi. O'qi maktabda, hunaringni ol. Harakat qil, intilganga tole yor, qimirlagan qir oshadi. Harakat qilganga barakot beriladi. Qilsin, o'qisin, hunar olsin, maktabda o'qisin. Umrini telefonda o'tkazgan bola nima bo'ladi? Mana tasavvur qiling. Boring yana 15 yoshdan boshlab qo'liga telefon tushdi. Faqat ko'zi internet, Instagram, telefon, prikol, shu ko'rgan 17 ga kirdi, 20 ga kirdi, 25 ga dada qaridi. Dadani boqish kerak. Midik kallani ko'tarsa, hayot, ro'zg'or, xotin, bolajig'i, dada, ota, ona. Miyada alif yo'q, qo'lda hunar yo'q. Nima bo'ladi? Gado bo'ladi. Navbatdagi mashinamizdan ham damas avtomashinasini olib qo'yamiz. Uni sistemasini bilmadim. Qachon antivirus almashtirgan rosa qilib tashlagan. Zanglab hozir mana polvoy kraska bo'lgan. Sistemalarni yuvib, radiatorlarni shompul qilib, termostatni almashtirib, ishlarni chiroq qilib bitirib beramiz, xudo xolasa. Antivirus vaqtida almashtiringlar, bo'lmasa ana shunaqa holatga kelib qoladi. O'qi maktabda, hunaringni ol. Harakat qil, intilganga tole yor, qimirlagan qir oshadi. Harakat qilganga barakot beriladi. Qilsin, o'qisin, hunar olsin, maktabda o'qisin. Umrini telefonda o'tkazgan bola nima bo'ladi? Mana tasavvur qiling. Boring yana 15 yoshdan boshlab qo'liga telefon tushdi. Faqat ko'zi internet, Instagram, telefon, prikol, shu ko'rgan 17 ga kirdi, 20 ga kirdi, 25 ga dada qaridi. Dadani boqish kerak. Midik kallani ko'tarsa, hayot, ro'zg'or, xotin, bolajig'i, dada, ota, ona. Miyada alif yo'q, qo'lda hunar yo'q. Nima bo'ladi? Gado bo'ladi.